يىللىق Marafon. ئاپتورى مايكىل Pillsbury. Xitayning Amerikaning o'rniga dunyoviy hukmron bo'lishdagi maxfiy strategiyasi. 7-bob Qatil xanjiri. Planingni tun qorong'usidek yoshirin tutib, harakatga o'tganda chaqmoqdek tez bo'l. Sunzining harbiy ishlar dasturidan. 2-qism. 2000-yili men Markaziy axborot idorasi uchun Qatil xanjir programmasiga aloqador tadqiqot temasi yozdim. Shuningdan bir yil o'tganda Markaziy axborot idorasi menga telefon qildi. Ularning deyishicha, muavin prezident Dik Chini va uning bosh maslahatchisi Markaziy axborot idorasi tarafidan prezident va davlat bexatarlik komitetiga sunilgan tahlil dokladlardan qatil xanjiri iborasini ko'rib, ya'ni shashojanga aloqador orqa ko'rinish va bu iboraning zodi nimadan derak berdiganligini bilib baxmoqchi bo'pti. Mening bu vaqtdagi dokladim muavin prezidentning yordamchilarini hayron qoldirgan ekan. Men ayni chog'da Xitoyning xatarlik qurollarni eksport qilishini azaytganligini faraz qilgan va qatil xanjirni Xitoy intilayotgan yoki shu vaqtning sharoitida Xitoyning qurbati yetadigan bir narsa emas, balki Xitoyning o'zini rag'batlantirishga yaraydigan uqum deb o'ylaydim. Chini Xitoyning haqiqatan sun'iy hamrohga qarshi boshqariladigan sinorat programmasi, radarga tushmaydigan uchqurlarga qarshi programmasi yoki aviamatkani halok qila oladigan boshqariladigan bombasi bor yo'qligini texmi ichkirlab tekshirishga buyruq tushirdi. Biz tezla bu savollarning javobiga erishdik. Men hozir qatil xanjirning Xitoyning 100 yillik Marafon jarayonidagi harbiy strategiyasining halqiliq tarkibiy qismi ekanligini bilaman. Bu xil texnikaga ega bo'lish qandaqdir Xitoy rahbarlarining ishga oshmaydigan g'oyasi yoki uzoq kelgusida ishga oshirish tamasida yurgan g'alit xiyol emas. Balki ular hozirning o'zida bu ishni qilyotidi. Ya'ni ular g'arbdagi asosli davlatlarning an'anaviy harbiy kuchlari ustidan g'olib kela oladigan, davr halqigan harbiy quvvat hozirlash uchun milliardlab dollar sarf qilyotidi. Ammo bu ishlarda g'arbni cho'chitib qo'ymag'idek ko'lam bilan kupoylanayotidi. Xitoy rahbarlarining yuqori texnikalar orqali o'zining nisbiy kuchini zo'raytish orzusi yuqori texnikalik qurollar sistemasiga ega bo'lish bilan cheklanmaydi. Xitoyning 1986 yili boshlagan davlatlik yuqori texnika programmasi, ya'ni 863 programmasi deb ataladi. Ularning davlat bexatarligi jihatdagi ojizliklarini fan texnika orqali to'liqlash urinishlaridan biridir. Hali ham davomlashayotgan 863 programmasi biotexnika, lazer nur texnikasi va ilg'or materiallar texnikasi degandek ham puhraviy ham harbiy ishlarga ishlatkili bo'ladigan texnikalarni taraqqiy qildirishni o'z ichiga oladi. Mazkur programma yana Xitoyning 2006-yildagi fan texnikani taraqqiy qildirish, ya'ni 2005dan 2020ga qadar aloqador davlatlik o'rta uzoq mezgillik plani, ya'ni MLPga kirgizilgan yerlik ixtiro strategiyasiga asos solgan.
Xitayning yerlik ixtiro strategiyasi chet elning tadqiqot va taraqqiyotga ajratgan mablag'iga, texnik ko'rishga, shundaqla chet eldagi shirkatlarda va tadqiqot institutlarida Xitoy injenerlarni tarbiyalashga tayinib, muayyan texnikalarni farqlantirish, tushunish, talto'kis o'zgartish va ishlatish qatorliq urinishlarni o'z ichiga oladi. Xitoy rahbarlari yaqinqi yillardan buyon 863 programmasiga ajratilgan mablag'ni zo'r darajada oshirib, mazkur programmaning ko'lamini zo'r darajada kengaytdi. Darvaqa, yuqorida tilga ilingan 2006 yildagi fan texnikani taraqqiy qildirish plani Xitoyning tarixdan buyanqi eng zo'r milliy fan texnik programmasi edi. Mazkur planining ichidagi telegraf, olam bo'shliqi va boshqa sohalarga aloqador e'lon qilingan 16 turlik gigant milliy projekti shu sohalardagi al-yo'l a'lo deb qaralgan va ulardan 3 maxfiy tutilgan edi. 2006 plani va 863 programmasi o'z ichiga olgan taraqqiyot nishonlaridan shu narsa ma'lumki, Xitoyning uzoq muddatlik harbiy programmalari bargan siri harbiy bazalarda emas, Xitoyning puhraviy fan texnika bazalarida ilib berilyotidi. Amerikadagi Xitoyga qarshi atalmish qattiq qo'llarning nurg'uni Xitoyning okean dengiz armiyasi yangi tipdagi radarga tushmas ko'rashchi aeroplan, boshquriladigan bomba va hokazo qatorliqlarni taraqqiy qildirishning xatiri haqida deb jar selishgan edi. Ularning xiyolicha Xitoy bilan bo'lgan urush yiqilishib qolgan bo'lib, bu urush havoda va okeanda bo'ladi. Lekin Xitoyning harakatlari mazkur qattiq qo'llarning kesib aytgan so'zlarini takror yolg'onga chiqargan edi. Ularning Xitoy qo'shni ellarni bo'ysundirish uchun harbiy kuchini zo'r darajada kuchaytirib, ayni chog'dagi Hitler va Stalinninkidanmi oshirib etadi degan mo'ljallarning asossiz ekanligi o'ttirg'a chiqdi. Amerikaning o'z tuproqidan yiroq joylarda harbiy kuchini joriy qildirish sistemasi oldingi safga o'rinlashtirilgan qit'alar aro uchadigan boshquriladigan bomba va harbiy bazalarni, havo bo'shliqida yiqilg'u qachilash iqtidorini, yadro quroli saplangan bombardimonchi aeroplanlarni va uzoq musofalarga askar yo'tkash iqtidori qatorliqlarni o'z ichiga oladi. Xitoy Sovet ittifoqidek Amerikaning bu xil andisini shu peti do'rimidi. Chunki bu urushqoq bagliklar davridagi qoidalarga zid bo'lib, agar Xitoy bunday qilsa, ya'ni o'z tuproqidan yiroq joylarda harbiy kuchini joriy qildirish sistemasi jihatda Amerikaga o'xshash yo'l tutsa, zo'migarni yoki Xitoycha bani muddatdan burun cho'chitib qo'yadi. Xitoy rahbarlari Amerikaning qandaqsiga Sovet ittifoqining harbiy hozirliqlaridan xavfsirab qolganligini, shundaqla shu harbiy hozirliqlar sababli Stalin bilan bo'lgan urush mazgilidagi hamkorlikni oyoqlashtirib, so'g'uqchilik urushini boshlaganligini va Sovet ittifoqiga qarta keng ko'lamlik savdo va mablag' embargosi yurgizganligini tadqiq qilgan ham shu vajidan bu jihatda Moskvaning xatoligini takrorlamaslikqa bel bog'lagan edi. Undaq qilish, ya'ni harbiy hozirliqlar jihatda keng ko'lamda oshkora kengayish Marafonning oyoqlashishidan derak beradi.
Xitoy o'z tuprog'idan yiroq joylarda harbiy kuchini joriy qildirish sistemasi jihatda Amerika bilan raqobatlashish u yoqda tursin, bu jihatda uzoq masofaliq bombardimonchi aeroplan, zo'r ko'lamlik quruqliq qismlari va yadro qurollari saplangan qit'alararo uchadigan, boshqariladigan bomba deganlarga bak oz mablag' ajratdi. yoki faqatla mablag' ajratmadi. Darvaqa Xitoy o'z tuprog'idan yiroq joylarda harbiy kuchini joriy qildirish iqtidorini zo'r darajada tuvallatdi. Buning aksicha oldingi 10 yil mobaynida Xitoyning ilg'or qurollarga ajratgan xarajati shiddat bilan oshdi. 2002-yili Davlat Mudofaa Ministrligining Xitoyning harbiy xarajati haqidagi yilliq dokladida Xitoyning Davlat Mudofaa xomchoti Xitoy hukumatining aytqanidan bir hassa ko'p degan dadil yakun o'ttirg'i qo'yildi. Xitoy nima uchun o'zining harbiy xarajatini bu darajada tuvallatib ko'rsatdi? Xitoy rahbarlarining strategik mudda sabablik bu xil burmilab ko'rsatishga ishtirok qilganligi, shundaqla bundaq qilishni Xitoyning qadimiy tarixidan o'rganganligi shaksiz. Xitoy rahbarlari Xitoyning tinch qad ko'tarayotgan davlatlik obrazini saqlash uchun harbiy xarajatini va ilg'or qurollarga ajratgan mablag'ini maxfiy tutishning va shu orqali atrofidagi va g'arbdagi davlatlarni, bo'libmi Amerikadan iborat zo'migarni cho'chitib qo'ymaslikning bir maydon harbiy hozirlik musobaqasining boshlanib ketishidan saqlanishning muhimligini biladi. RAND shirkati Amerika Davlat Mudofaa Ministrligi uchun elib borgan tadqiqotga ko'ra, hozirdan boshlab 2030-yilgacha Xitoylar o'zining dengiz va havo armiyalariga yangi qurollarni saqlash uchun $1 trillion ko'proq pul ajrata oladi ekan. Buningga Amerikaning boshqa yo'nalishga qarab ilgirlayotganligidan, masalan, 2050-yilgacha borganda Amerika dengiz armiyasining parxodlari 200 dan oz bo'ladi va ularning ko'pinchisi dengiz bo'yi rayonlaridagi urushda ishlatishga mos keladigan kichik tipdagi parxodlar bo'ladi. Shundaqla Amerika havo armiyasi hali ham 1970-yillardagi bir muncha koni texnikalarga tayanmoqda iborat yuzlanish qo'shilsa, bu asrning o'ttirg'i borganda Xitoyning harbiy kuchi Amerikaninkidan eshib ketmadi degandimi, asosiy jihatdan tanglashidi. Harbiy quvvat tangpungligi asta-asta o'zgarayotidi. Ya'ni aslidagi 10 Amerikaga bir Xitoy to'g'ri keladigan nisbatdan tadrijiy holda tanglashib, eng oxirida Xitoyning Amerikadan eshib ketish xavfi ko'rilmoqda. 2013-yildagi Davlat Majlisi guvohligida oshkorlanishicha, Amerika dengiz armiyasining parxod yasash xomchoti kelgusi 30 yilda izchil har yili $15 milliard tuvan saviyada bo'lishi mumkin. Halbuki bu jarayonda har bir yangi dengiz armiya parxodining bahosining izchil o'sadiganligi aniq. Bizning Xitoyga qarshi g'oliblik o'rnimizni saqlab qolishdagi birdan-bir kafolatimiz Davlat Mudofaa Ministrligi yangidan o'ttirib qo'ygan dengiz va havo qatnashini to'sishga uringan dushmanlarga qarshi dengiz va havo armiyasini tang ishga soladigan bir gavdalashgan havo dengiz urushi nazariyasiga o'xshash ustun texnika va qotil xanjir programmasiga qarshi tadbirlarni tepib chiqishdir. Xitoy o'zining qotil xanjir programmasidagi taraqqiyotlarning nurg'unini Amerikadagi jasuslik faoliyatlari orqali qo'lga keltirgan.
2005-yili FBI gumonlanib yurgan Maydaxong va ayoli Li Fuxiang Los-Anjelesdan Hong-Kongga yo'lga chiqishdan 9 kun ilgari FBI'ning alayda xodimlari Maydaxongning Xitoydagi bilingan bir jasusqa telefon qilib, o'zining Shimoliy Amerika qizilguli bilan birga ekanligini aytganligini bayqagan. Shimoliy Amerika qizilguli degan bu maxfiy nom Xitoyning istixborot kelishimi bilan birdaklikka ega edi. FBI Maydaxongning inisi Maydajining axlatchiligidan purlangan, yirtilgan hujjatlarni topgan va Maydajining qizilgulning naq o'zi ekanligi ma'lum bo'lgan. Ushbu qizilgul Amerika dengiz armiyasining suv ostida tvissiz ilgirlash sistemasi, parxotlar aro aloqalashish sistemasi va ilg'or qo'g'lig'uchi parxot qatorliq eng ilg'or texnikalarga aloqador uchurlarni yig'ishga mas'ul edi. Agar Maydajining, ya'ni Xitoyga istixborot yetkazish plani o'ngishli bo'lgan bo'lsa, buning qatil xanjiri programmasiga zo'r yordami tekkan bo'ladi. Amerikamo izchil Xitoyning harbiy kuchini zo'raytishiga yordam berib keldi. Men 1980-yillarda Amerikaning Xitoyga qurol yaroq setib berishini va ularni texnika bilan ta'minlashini tashabbus qilgan edim. Ayni chog'dagi so'g'uqchilik urushi muhitida bu tashabbusni muvofiq deyishga bo'ladi. Ammo bu xil yordamlarning nurg'ini ta hozirgacha davomlashib kelyotidi. Xitoyning Amerikaga qaratgan strategiyasi Amerikadan iborat bu zo'migarning diqqatini qo'zg'ab qo'yishdan saqlanish uchun uni mag'rurlantirish bilan cheklanib qolmasdan, yana Xitoy rahbarlarining nazaridagi Amerikadan keladigan tahdidlarga inkos qaytarishni nishon qilgan. Menimi o'z ichiga olgan nurg'un Amerika amaldorlari Xitoyning Amerikadan keladigan tahdidiga naqadar jiddiy muomala qiladiganligini kechikib his qildik. Bu jihatda to'plangan isbotlarning turtkisida oramizdagi nurg'un kishilar Xitoylarning mantiqasini boshqacha tushunishga boshladi. Xitoylar Amerikadan keladigan tahdidga taqobil turishqa, o'z tuproqidan yiroq joylarda harbiy kuchini joriy qildirish sistemasiga ko'ngil bo'lgandan bak ko'ngil bo'ladi. Qatil xanjiri bu jihatdagi halqiliq omildir. Amerika Davlat Mudofaa Ministrligi menga Xitoyning tahdid tushanchisini tadqiq qilish vazifasini topshirgan edi. Lekin kishilar bu jihatdagi bayqashlarimning nurg'uniga chin putmadi va hali ham chin putmayotidi. Lekin Xitoyning tahdid haqidagi tonishlari, ya'ni men tilga olgan 7 qo'rqinchi Xitoyning harbiy va siyosiy rahbarlarining Amerikaga bo'lgan negizlik maydoniga dalolat qiladi. Chunki bu qo'rqinishlar haqida qalam tavratganlar jamoat fikri shakllantirishni maqsad qilgan emas. Mazkur 7 qo'rqinish faqat Xitoyning ichki qismidagi harbiy sohaga xos bo'lib, bu texmi keng ko'lamda jamoat fikriga ta'sir ko'rsatish maqsadida qilingan tashviqot emas. Xitoy rahbarlarining nazarida Amerika eng kechikkandimi ىبراھىم Lincolnning davridan boshlabla Xitoyga hukmronlik qilish qasdida bo'lib kelgan. Men Xitoydagi aloqalashuvchilarimdan bu xil rivoyat zamon Amerikaning Xitoyni bo'ysundirish buyuk plani haqida isbot ko'rsatishni talab qildim. Harbiy va fuqaroviy sohadagi bir qancha Xitoy yozuvchi bir yurish kitob va maqolalarni isbot sifatida menga berdi.
Mən bu materiallardan və 2001 yıldan 2012 yılgacha bolğan arlıqda Xitayğa qılğan 6 qitimliq səpirim jarayonidagi söhbətlərdən Xitay rəhbərləri Amerikanın urushqaq bəgliklər davridagi zo'migar dövlətdək ish qilayotganligiga ishonidu degan xulosaga keldim. Dastlabda Xitay rəhbərlərinin John Taylor'dan Bill Clintongacha bo'lgan Amerika prezidentlari allaqandaq bir shaklda urushqaq bəgliklər davridagi davlat boshqarish taktikalarini o'rganib, ondan shuningdan erishgan ajoyib tushunchalardan foydalanib, Xitoyning yuksalishini to'sishga uringan degan yakunga kelishi menga mantiqsizdak, hatto to'limi bema'nidak tuyuldi. Bu haqiqatan reallikdan chatmagan oshqun tushuncha edi. Amaliyotda Amerika Xitoyning egilik huquqini qo'g'dash, Xitoy iqtisodini yuksaltirish va Xitoyni xalqaro jamiyatda kuchli o'ringa ega qilish uchun kuch chiqargan edi. Meni hammadan bak hayron qoldirgani shu bo'ldiki, men bu jihatda izlanish natijasida tayyorlagan doklad Xitoydan yüz o'rganlarning orasidagi eng yuqori darajalik bireylan oshkorlagan, ammo men va boshqalar aqlga sig'maydi deb rad qilayotgan bir uchurning to'g'riliqini dalilladi. Ilgari Xitoy tashqi ishlar ministrligida xizmat qilib, keyin Xitoydan yuz o'rgan Chen Youwei ismli bu odam Beijingning qaror chiqarish jihatda dushmanning niyatini eng yomoniga burash, ideologiya qatmanligi va reallikdan chatnashdan iborat bir qancha turlik benormalligi borligini muayyanlashtirgan edi. Texmi g'alati yeri Xitoyning o'zini Amerikaning urush planining markazida deb o'ylab olish edi. Men yuqorida tilga olgan Xitoyning 7 qo'rqinchi tuvandikilardan iborat. Amerikaning Xitoyni qo'rshavga elish plani bor. Ko'p qism strategik gavdalarning ish harakatlari o'zlarining g'alati psixikallarining, ya'ni hissiyot, madaniyat va qo'rqinish degandek omillarning ta'siriga uchraydi. Xitoy o'zining uzunga so'zilgan dengiz qirg'iqi liniyasining qo'rshavga elinishidan xavfsiraydi. Shundaqla Xitoyning ko'p qism dengiz qirg'iqi liniyasining sirtidagi bir qator orollar Xitoy rahbarlarini o'zining ojizligidan texmi tashvishlanadigan qilib qo'ygan. Xitoy harbiy sohasidagi nurg'un kishilar Yaponiyadan Filippingacha so'zilgan birinchi orol zanjiridan iborat mudofaalanishga absiz jo'grafiyalik sharoit sabablik Xitoy osonla ma'lum bir davlat tarafidan qo'rshivlanish mumkin deb qaraydi. Bu orol Xitoy tarafidan Xitoyning ochiq dengizga chiqishiga to'sqinlik qiladigan tabiiy jo'grafiyalik to'siq deb qaraladi. Darvaqa Yaponiyaning ma'lum bir sobiq dengiz armiya qo'mondoni ishonch bilan Xitoyning suv osti parxodlari Amerikaning yoki Yaponiyaning suv osti parxodiga qarshi qismlar tarafidan bayqalmay turib Ryukyu taqim orollari orqali yoki Tayvanning janub shimolidan va yoki Luzon bo'g'zi orqali Tinch okeanining cho'nqur suv rayoniga kirolmaydi degan edi. Xitoyning harbiy yozuvchilari doim orol muosirsini bo'sib chiqish jihatda mashq qilinish va jang plani tuzishning zarurligi haqida muhokama qilishidi. Ma'lum bir parcha yurishish ilmiy tahlilda Xitoy suv osti parxodlarining qo'rshavini bo'sib chiqish uchun o'tishi kerak bo'lgan 7 qat dushman sepi bayon qilingan. Ularning mo'lchiriga ko'ra, Amerika suv osti parxodlariga qarshi turish to'ri suv ostida ovoz yetkazish
sistemasi, suv asti minasi, suv yüzü urush parxodlari, suv asti parxodlariga qarshi aeroplanlar, suv asti parxodlari va razvedka sun'iy hamroy qatorliqlardan tarkib topgan qo'rshav sistemasi barpo qilgan. Amerika Xitoyning dengiz okean boyliqlarini talon-taroj qilishni qo'llaydi. Xitoy yozuvchilari Xitoy dengiz armiyasining ojizligi sababli Xitoyning dengiz territoriyasi tavallikidagi qimmatli boyliqlar chet el kuchlar tarafidan talon-taroj qilinib, Xitoyning kelgusi taraqqiyotini tahdidga uchratdi deyishidi. Bu ahvolni yaxshilash uchun xilma-xil loyihalar o'tirg'i qo'yilgan. Xitoy Davlat bexatarlik ministerligi Aqllar Ambirining sobiq tadqiqotchisi Jang Wenmo bu jihatda chekdan eshib, dengiz armiyasi Xitoyning dengiz kuchini belgilaydi, dengiz kuchi Xitoyning kelgusi taraqqiyotini belgilaydi. Ko'rib turganimdek, agar bir davlatning dengiz kuchi yetarsiz bo'lsa, uning kelgusi taraqqiyotimi bo'lmaydi, deydigan darajaga yetgan. 2005-yili Xitoyning harbiy iqtisod tadqiqoti nomliq harbiy jurnaldagi bir maqolada Xitoyning sirtqi yuzlangan iqtisodiy, chet el tijorati va chet el bozor qatorliqlarning hammasi qudratlik harbiy kuchning yulab turishiga muhtoj deyilgan. Amerika Xitoyning dengiz qatnashi liniyasini uzib etishi mumkin. Xitoycha nurg'un asarlarda Xitoyning dengiz qatnash liniyasining bo'libmi Malakka bo'g'zidagi neft transport jon tomirining ojizligi tilga ilingan. Xitoydagi okean dengiz armiyasi qurish targ'ibotchilari buningga Xitoy energiya importi duch kelayotgan xavfni sabab qilib ko'rsatdi. Ma'lum bir Xitoy kuzatuvchisiga ko'ra, Amerika, Yaponiya va Hindiston dengiz floti birlikda Xitoyning neft ta'minotiga qarshi favqulodda zo'r besim shakllantirgan. Gerçi yana bir tadqiqotda faqat Amerikalar Xitoyning neft to'sish liniyasini to'sish kuchiga va jasoratiga ega deb xulosalangan bo'lsa-mu, shuningdek 2002-yili Xitoy Davlat Mudofaa universitetining tadqiqotchilari tomonidan yozilgan Urush nazariya tadqiqot yetakchisi degan darslik kitobda Xitoy dengiz qatnash liniyasining qamal qilinish mumkinchiligi haqida bir qancha xil ehtimollik o'tirg'i qo'yilgan. Mazkur universitet tarafidan nashr qilingan Urush ilmi ismlik yana bir muhim kitobning 2006-yildagi nusxasida dengiz qatnashi liniyasini qo'g'dash masalasi muhokama qilingan. Ba'zi qalamkashlar bu ishning ta'xirsizligini ta'kidlab, Xitoy dengiz embargosi yoki neft liniyasining uzib etilishi degandek masalalarga qarata cho'qim suv kelguncha to'g'on tutishi kerak degan. Mazkur targ'ibotchilar Xitoyning suv osti parxodini markaz qilgan dengiz armiyasi sistemasini aviamatkini markaz qilishga o'zgartishni arzu qiladigandak ko'rinadi. Amerika Xitoyni parchalashni o'ylaydi. Xitoyning noqul ishki harbiy xo'rashga qarta tuzilgan ma'lum bir mashq qo'llanmasida tajovuzga uchragan xilma-xil ahvollardagi jang plani bayon qilingan. Xitoy Davlat Mudofaa universiteti, Harbiy fanlar akademiyasi va boshqa yuqori darajalik strategiya Aqllar Ambirining tadqiqotchilari 2005-yildagi ta'sir kuchi zo'r tadqiqotida Xitoydagi 7 harbiy rayonning har birining ojiz nuqtalarini baholab, Xitoyga tajovuz qiladigan davlatlar foydalanishi mumkin bo'lgan liniyalarni tekshirib chiqqan.
ular kelgusidagi quruqliq hujumi to'g'risida oldin ma'lumot berish uchun har bir rayonning harbiy jo'grafiyasidan va tarixda chet el kuchlarining tajovuziga uchrash takrorliqidan foydalangan. Bu jarayonda hatto qo'shni davlatlarni kelgusi tajovuzchi deb bekitgan. Yaqinqi mezgillarda Xitoy Xalq Ozodlik armiyasining qurilmasini o'zgartishidimi quruqliq tajovuziga qarshi turish iqtidorini kuchaytirish maqsad qilingandek turdi. Amerika Xitoyning ichki qismidagi o'qituvchilarga yordam berishi mumkin. 2005-yildagi Xitoyning urush rayoni jo'grafiyasi degan tadqiqotda Xitoyning shimoliy chegarasi bo'yidagi Beyjing harbiy rayonini o'z ichiga olgan 3 harbiy rayonning bironik hujumiga va parashyut orqali tushishga taqobil turish jihatda ojiz ekanligi bayon qilingan. 2005-yili ishki Mongoliyada o'tkazilgan Shimoliy Xanjiri manevriga 2 Bronik diviziyasi, ya'ni 2800 tanka va boshqa harbiy qatnash vositalari qatnashgan. Bronviklashgan qo'shin va parashyutchilar qismi 2000 kilometrdan keng doirada chet el harbiy kuchlarining yordamiga erishgan terrorchilarga hujum berishga taqlid qilib, Xitoydagi eng cho'ng dala manevri o'tkazgan. Xitoyning bayonotchisi bu qatimliq manevr temasining chet elning qo'llashiga erishgan davlat ichidagi terrorchilarga zarba berish ekanligini aytgan bo'lsa-mu, lekin Amerikaning ismini aniq tilga olmagan. Amerika Xitoyning ichki qismida qalayimqanchilikqa, ichki urushqa yoki terrorchilikqa qutirtishi mumkin. Chet el kuchlari Tayvan, Tibet va Sharq Turkistondagi bo'lgunchilarni qo'llayotdi degan gap Xitoyning kundalik bayonotlarining biriga aylanib qoldi. Lekin bu haqiqatan Xitoyning o'zining nazaridagi territoriya butunligiga bo'lgan andishisini ifodalaydi. Xitoy Markaziy komiteti xalqaro aloqa bo'limidagi bir tadqiqotchi bo'lgunchilarning va Falun Gong harakatining tahdidini Amerika zo'migirining tahdidi bilan o'xshash darajaga tizgan. Davomi bor.